bizlarni sof aqidaga yo'llagan alloh taologa bitmas tuganmas hamdu sanolar bo'lsin aqida nima aqida so'zi arabcha aqada fe'lidan olingan bo'lib bir narsani ikkinchisiga mahkam bog'lash ma'nosini anglatadi bu so'zning jami ko'plik shakli aqoid bo'ladi islom aqidasi musulmon insonni ma'lum bir narsalar bilan mahkam bog'lab turadigan e'tiqodlar majmuasidir aslida biror narsaga e'tiqod qilish uchun uni hech qanday shubha qoldirmaydigan darajada yaxshi bilish kerak buning uchun avvalo o'sha narsani idrok qilish kerak keyin Ke esa o'sha hissiy idrok ilmiy ma'rifatga aylanishi lozim so'ngra zamon o'tishi boshqa dalillarning sobit bo'lishi ila o'sha ilmimiz tasdiqlanadi va unga bo'lgan ishonchimiz kuchli bo'ladi mazkur ilmga bo'lgan ishonch ongimizda mustahkam ravishda qaror topganidan so'ng u bizning aqlimizga va qiladigan ishlarimizga o'z ta'sirini o'tkazadigan bo'ladi qachonki ma'lum bir ilm bizning fikrimizga aylanib his tuyg'ularimizni yo'llaydigan va harakatlarimizni boshqaradigan holga yetganda aqidaga aylangan bo'ladi demak aqida ilmga aslo aslangan bo'lishi lozim aqoid ilmining tarifi ulamolarimiz aqoid ilmini turlicha tarif qilganlar ba'zi misollarni keltiramiz falsafatul tavhid va ashraful maqosid nomli kitobning sohiblari ahmad ibn muhammad ibn muhammad al valali al miknosiy u yaqiniy o'ta ishonchli dalillardan diniy aqidalarni kasb qiladigan ilmdir deydi mavoqif kitobining sohibi abdurohmon ahmad abdulg'offorul iziy u hujjatlar keltirish shubhalarni rad qilish yo'li bilan diniy aqidalarni isbot qilishga qodir bo'lgan ilmdir deydi imom g'azzoliy o'zlarining mashhur ihyo ulumiddin nomli kitoblarida aqoid tavhid idrok etiladigan alloh subhanahu va taoloning zoti va sifatlari bilinadigan ilmdir deganlar al sharif al jurjoniy o'zining al mavoqifga qilgan sharhida kalom bir ilmdirki unda islom qonuni asosida alloh taoloning zoti va sifatlari haqida hamda boshlanish va qaytarilish kabi mumkinotlar ahvoli haqida bahs qilinadi degan muhammad abdu o'zining risolat tavhid kitobida aqoid bir ilmki unda allohning mavjudligi unga qanday sifatlarni sobit qilish vojibligi nima bilan vasf qilinishi joiz ekanligi u zotdan nimani nafiy qilish vojibligi payg'ambarlar haqida ularning qanday bo'lishrlari vojibligi ularga qanday nisbat berish joizligi ularga nimalarni nisbat berish man qilinganligi haqida bahs yuritiladi deydi ta'riflarning eng jamlovchisi eng osoni eng shomili va eng qisqasi alloma ali qoriyning al fiqhul akbarga qilingan sharhining takmilasida bir yuz qirq oltinchi sahifada zikr qilingan tarifdir itibos u bir ilmki unda e'tiqod qilish lozim bo'lgan narsalar haqida bahs qilinadi biz esa ushbu tariflar bir birini to'ldirib keladi va yana ba'zi kamchiliklar qoladi